vetnam poytaxti xanoyda aqsh shimoliy koreya rahbarlari o'rtasida samarasiz muzokaralar o'tdi shimoliy koreya yadroviy dasturidan hali beri voz kechmoqchi emas kimning o'z qarashi bor lekin bizning qarashimiz boshqa biroq o'tgan yilgi fikrlarimiz nisbatan bir biriga yaqinlashdi ko'zlangan maqsadga yetamiz harakatlarni davom ettiramiz dedi prezident tramp aqsh rahbari dunyoning u tarafida safarda ekan kongressda trampga qarshi ko'rsatma berilib prezidentning siyosiy nufuziga zarba urildiprezident trampning sobiq advokati uni kongres va ommaviy axborot vositalari qarshisida ayblarga ko'mib tashladi maykl coen prezidentni jinoyatlarda ayblab uning so'zi bilan aytganda asl qiyofasini fosh etuvchi portretini tasvirlab berdi tramp irqchi yolg'onchi va firibgar deb atadi koinh tramp koinning ayblovlarini inkor etdi respublikachilarga ko'ra koein yolg'onchi demokratlar esa uning ko'rsatmasidan impeachment da'vo qilishda foydalanmoqchi respublikachi kongressmen Clay Higgins shunday deydi injure... bu prezident shanini bulg'ash va impeachment uchun zamin hozirlashga urinishdan boshqa narsa emas tahlilchi rendi zelinga ko'ra koinning iqrorlari vositasida berilgan siyosiy va huquqiy zarba jiddiy o'zgarish yasay oladi. Michael Cohen is not a oladikoin ishonchli guvoh emas lekin vaziyatni yaqindan ko'rgan va bilgan o'zi ham rol o'ynagan deydi zelin Trump aqsh kongressidagi tinglovni xanoydan kuzatdi But I think having a fake Like that shunday muhim tadbir paytida soxta tinglov uyushtirishdi deydi tramptrtg really reytinglar past tekshiruvlar avjida ekan tramp shimoliy koreya bilan til topishish umidida ekanini eslatib turdi want... shimoliy koreya bilan kelishuv trampning yagona siyosiy yutug'i bo'lishi mumkin edi suriya va afg'onistondan qo'shinlar chiqarilayotgan ittifoqchilar bilan aloqalar yomonlashayotganida bu zarur edi deydi tahlilchi devid kim ekspert jon forterga ko'ra shimoliy koreya bilan samarasiz sammit va koenning ko'rsatmalari trampning ikkinchi muddatga saylanish ehtimollarini pasaytirishi mumkin aholining qirq 43. qirq to'rt foizi tramp siyosatini yoqlaydi bu yomon ko'rsatkich emas biroq bu raqamlar saylovda natijaga erishish uchun yetarli emas deydi forter prezident oldida cheksiz muammolar rossiya bo'yicha maxsus tergov xulosalari ham tramp kelajagiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi Джим Малон, Далшод Асадуллаев Америка овозы үчүн